Arzon Nexus 2 so'ragan obunachilarimiz uchun mana Nexus 2 avtomashinasi rangi oq svetda 2010-yilda ishlab chiqarilgan shu avtomashina Pony Kraska. Do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. To'rtta banoni o'rta miyona xadavoylari bo'limeni puliga yarasha mashina do'stlar. Temir metallari bor, Sons gibrid avtomashinasi do'stlar. Ushbu avtomashina zudlik bilan sotiladi. Ushbu avtomashina Namanganda turibdi do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, Telegram orqali gaplashish imkoniyati bor. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi, puliga yarasha avtomashina. Barterga ham kelishish imkoniyati bor. Telefon qilib yana bir qator o'zlarining to'liqroq ma'lumotini bilishlari mumkin do'stlar. Nexus 3 so'ragan obunachilarimiz uchun mana Nexus 3 avtomashinasi rangi oq svetdi. 4-inchi pozitsiyada avtomat do'stlar, 2017-yilda ishlab chiqarilgan 48 000 km yurgan do'stlar. Ushbu avtomashina kraskasi toza, umumiy va rasxoti yo'q. 4700 kabi bor deyilyapti do'stlar. 5000 puli bor odamga 16 oyga variantga $250 variantga qilib berish imkoniyati bor ekan do'stlar va boshqa mashinaga barterga ham kelish imkoniyati bor ekan. Ushbu avtomashina Toshkentda turibdi do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar. Bemalol Telegram orqali so'zlashsalaring ham bo'ladi do'stlar. Ma do'stlar, navbatdagi Nexus 3 avtomashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan 18 000 km yurgan 2-chi pozitsiyada gazda ham benzinda ham yuradi 90 talik temir metani bor ekan do'stlar. Ushbu avtomashina kraskasi toza, yangi mashina. Zudlik bilan sotiladi. Ushbu avtomashina Andijonda turibdi do'stlar. Barterga ham kelish imkoniyati bor ekan. Mana ekranda telefon nomerlar, bemalol telefon qilishlari mumkin do'stlar. Ma do'stlar, motosikl ishqibozlari uchun do'stlar, maxsus 2014-yilda ishlab chiqarilgan Atiga 100 litr 100 kilometrga 2 litr rasxot qilar ekan ushbu motosikl avtomashinamiz. Umuman rasxoti yo'q, ideal holatda do'stlar. Bu motosiklimizni narxi $2000 kami bor deyilyapti do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berilar ekan. Mashinaning ustiga ham kelish imkoniyati bor do'stlar. Qo'qonlik mashina purush akalarimizdan bemalol telefon qilishlari mumkin, barterga ham imkoniyati bor. Bir qator qo'shimcha ma'lumotlarni ham bilishlari mumkin, arzon qilib yo'lda qilib kelishtirib beramiz deyishdi va Telegram nomerlariga ham bemalol aloqaga chiqishlari mumkin ishqibozlari uchun. Ma do'stlar, navbatdagi Cobalt avtomashinamiz 2-chi pozitsiyada 2016-yilda ishlab chiqarilgan 179 000 km yurgan 2-chi pozitsiya do'stlar. Texnik holati a'lo darajada, Eurodor gazlari bor do'stlar. Ushbu avtomashinani 90 talik temir metan 7700 kami bor deyilyapti. Ushbu avtomashina Andijonda turibdi do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga barterga ham kelishamiz deyilyapti do'stlar. Umuman rasxoti yo'q deyilyapti. Ma do'stlar, navbatdagi Cobalt avtomashinamiz, bu ham 2-chi pozitsiyada 2014-yilda ishlab chiqarilgan 97 000 km yurgan, texnik holati yaxshi holatda do'stlar. Ushbu avtomashina to'rtta baloni yangi holatda 90 talik temir metan, 2-chi pakalini reduktorimiz bor do'stlar. 7,5 ming kami bor deyilyapti ushbu avtomashina Andijonda turibdi do'stlar. Barterga ham kelishamiz deyilyapti do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar. Qo'shimcha ma'lumotlarini yana ham batafsil bilish mumkin do'stlar, telefon qilib bemalol do'stlar. Zudlik bilan sotiladi, barterga ham kelishamiz deyilyapti ushbu avtomashina. Kimda kim yoqqan bo'lsa, mana ekranda telefon nomerlar. Arzon mashinalardan ko'proq chiqarishga harakat qilamiz do'stlar, izlab topib imkoni boricha. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun mana Matiz avtomashinasi MX Space'da 2009-yilda ishlab chiqarilgan 187 000 km yurgan 10% kraskasi bor do'stlar. Texnik holati a'lo darajada do'stlar, umuman rasxoti yo'q deyilyapti. 65 talik temir metan bor, 2-chi pakalini reduktor bilan birga 3,5 ming kami bor, yo'lida qilib kelishtirib beramiz deyishyapti. Ushbu avtomashina
Farg'onada turibdi do'stlar, mana ekranda telefon nomerlar. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar. Ma do'stlar, navbatdagi Matiz avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, texnik holati a'lo darajada. Prostoy salon, prostoy 3-talik motor do'stlar. Shu avtomashina kraskasi toza, umuma petno rextopka umuma rasxoti yo'q do'stlar. 2014-yil 170 000 km yurgan do'stlar. Ushbu avtomashina 3400 deyilyapti. Boshqa mashinaga barterga ham kelishiladi. Ushbu avtomashina Namanganda turibdi do'stlar, Toshkent nomerida davrini berilar ekan do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, bemalol aloqaga chiqib, qo'shimcha ma'lumotlarni ham bilishlaringiz mumkin do'stlar. Elektromobil ishqibozlari uchun mana elektromobil avtomashinasi do'stlar, ushbu avtomashina variantga ham beriladi do'stlar. 5000 puli bor odamga variantki imkoniyati bor. Ushbu avtomashina 11 000 kami bor deyshyapti do'stlar. Egalari Koreyadan promoy dostavka qilishadi. Ya'ni filial 1-2 kundan keyin filiallari ochiladi do'stlar. Elektromobil dismi Koreyadan qanaqa turdagi mashinalar bo'lsa, zakaz bersalaring, promo o'zlaringa rastamoshya qilib o'zlaring nomlaringa nomerni qadab, siz ortiqcha qiynalmasdan ushbu avtomashinalarni zakaz bersangiz, olib kelish imkoniyati bor do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, ushbu avtomashinalar vodiy bo'yicha butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi do'stlar. Xudo xolasa 1-2 kundan keyin filiallari ochilsa, xudo xolasa filiallariga boramiz do'stlar va poddeshka bersalaring, xudo xolasa ko'proq klientlar bo'lsa, ushbu avtomashinaga, ya'ni ruxsatini olishda ham imkoniyati oz yaxshi bo'ladi do'stlar, menga ham prebil bo'ladi do'stlar. Ya'ni borganimda xotirjam ruxsat berishadi va haydab ko'rib, yana ham obzorini chiqarishga harakat qilaman do'stlar, xudo xolasa. Poddeshka berib turasizlar do'stlar. Ushbu avtomashinalar klientlarini kutmoqda do'stlar. Bemalol ekranda telefon nomerlar, telefon qilib boshqa qo'shimcha ma'lumotlarni ham bilishlaring mumkin do'stlar. Elektromobil va Hyundai Starix, Kia Carnival avtomashinalarni ham yetkazib berishyapti do'stlar. Bundan oldingi videomizni ko'ringlar do'stlar. Ushbu avtomashinalarni videolari tayyor chiqarilgan. Ma do'stlar, navbatdagi elektromobil avtomashinamiz rangi oq svetda do'stlar, kraskasi toza, Koreyadan olib kelingan, rastamoshka qilib tayyor qilib kelgan do'stlar. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 16500 km yurgan ushbu avtomashina do'stlar. Umuman rasxoti yo'q. Olasiz, pulini sanab, nishtin imkoniyati bor. Barterga ham imkoniyati bor ekan do'stlar. 50 million kami bor deyilyapti do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishar ekan do'stlar, xudo xolasa chiroyli qilib rastamoshkalar nomerlar taqib, kalitni pulni sanab kalitni olib ketishdi imkoniyati bor do'stlar, kelishilsa bo'ldi. Yana boshqa mashinalarimiz ham bor deyishdi akalarimiz. Ushbu avtomashina Namanganda do'stlar, Gullar shahrida. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi xudo xolasa do'stlar. Ma do'stlar, Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Spark avtomashinasi, ushbu avtomashina Namanganda turibdi do'stlar. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 55 000 km yurgan, 4-inchi paysada avtomat, JK2 svetda do'stlar. Ushbu avtomashinani 4 ta baloni yangi holatda, umuman rasxoti yo'q, ideal holatda. Ushbu avtomashina zudlik bilan sotiladi. 3000-4000 pul bor odamga 5 yilga variantga qilib berilar ekan do'stlar. Naqd pulga 8000 kami bor deyshyapti. Va Tikodan boshlab har xil mashinaga barterga imkoniyati bor ekan do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, bemalol telefon qilib egalaridan qo'shimcha ma'lumotlarni ham bilishlaring mumkin. Zudlik bilan sotiladi ushbu avtomashina. Kimdan-kim qiziqqan bo'lsa, mana ekranda telefon nomerlar va Telegram nomerlari ham shunda bor do'stlar. Bemalol telefon qilib, UzDrive dan desalaring arzonroq qilib beriladi. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun Gentra avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 25 000 km yurgan, toza holatda do'stlar, kraskasi toza. 3-inchi paysada amerikanka faralar qo'yilgan do'stlar, luklari bor.
Tanirovkaga ruxsati bor do'stlar, ushbu avtomashinani zudlik bilan sotiladi. 14 ming kami bor deyilyapti do'stlar. Imkoniyati bor ekan do'stlar. Ushbu avtomashina Namanganda turibdi do'stlar. Umuman rasxod yo'q, kraskasi toza. Barterga ham kelish imkoniyati bor va 800 dollarning navoroti plus navorotlari bor do'stlar. Ushbu avtomashina kolonkalari juda ham ideal deyishdi do'stlar. 5000 puli bor odamga variantki imkoniyati bor ekan do'stlar. 5 yilga variantga. 5000 pul berib turib qolganini variant qilib 5 yilga variantga do'stlar. Ushbu avtomashina barterga ham kelishiladi, imkoniyati bor. Gentra zudlik bilan sotiladi namanganlik akalarimiz uchun. Gentra avtomashinasi boshqa vodiydagi akalarimiz ham telefon qilib ko'ringlar. Mojet boshqa viloyatlarga ham berishlari mumkin do'stlar. Telegramdan tashlashdi, o'zimizning obunachilardan bemalol telefon qilishlari mumkin. Uzdrive'dan desalaringiz skidka qilib berishadi. Ford so'ragan obunachilarimiz uchun Ford avtomashinasi do'stlar. Ushbu avtomashina 1994-yilda ishlab chiqarilgan. Mos korobkasida umuman rasxoti yo'q, ovoz yo'q ekan do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. 5500 kami bor deyilyapti. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor ekan do'stlar. Nexia'dan tortib kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. Ushbu avtomashina egalari Rossiyada. Ushbu avtomashina turibdi, parkovkada turibdi do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi va O'zbekiston nomerlari ham bor. O'zbekiston nomer va Moskva nomerlariga ham telefon qilish imkoniyati bor do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berilar ekan, ekranda mana telefon nomerlar va Telegram nomerlari bilan bemalol bog'lanishlari mumkin do'stlar. Ushbu avtomashina qarshida ekan do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib beriladi do'stlar. Do'stlar, navbatdagi qarshilik obunachimizdan ushbu avtomashina pul topar avtomashina sotiladi. 2002-yilda ishlab chiqarilgan, kilometrlari yozilmagan do'stlar. Barterga kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar. Ushbu avtomashinaning rasxoti yo'q, bir yerda turgan deyilyapti do'stlar. Bemalol telefon qilishlari mumkin. Uzdrive'dan oldim desalaringiz ancha arzon qilib berishadi. Ko'proq boshqa mashinaga barterga kelishamiz deyishyapti do'stlar. Pul topar mashina. Umuman rasxoti yo'q deyilyapti. Ushbu avtomashina turgan bir yerda. Ekranda telefon nomerlar, bemalol telefon qilishlari mumkin. Rossiya nomerlari va O'zbekiston nomerlari bor do'stlar. 8000-9000 kelishamiz deyilyapti do'stlar narxi. Boshqa mashinaga barterga ham imkoniyati bor ekan. Uzdrive'dan desalaring ancha skidka qilib beriladi, xudo xolasa do'stlar. Poddeshkada turgan akalarimiz sog' bo'linglar deyman. Arzon inamarka so'ragan obunachilarimiz uchun arzon inamarka avtomashinasi zudlik bilan sotiladi do'stlar. Ushbu avtomashina boyagi obunachimizdan do'stlar zudlik bilan sotilar ekan. Ushbu avtomashina 2007-yilda ishlab chiqarilgan, uylarda turibdi ekan do'stlar. Bilmadim, mashina purishmi, mashina purish basmini bilmayman. To'g'risi tashashgan obunachilaringiz biz deyishdi. Bemalol telefon qilishlari mumkin. Ekranda telefon nomerlar do'stlar. Ushbu avtomashina shu holatda perdaxnaritlari qo'yish kerak ekan. Zudlik bilan sotiladi. Ushbu avtomashina 6000 kelishamiz deyilyapti. Mana ekranda qo'shimcha ma'lumotlar do'stlar. Ekranga telefon nomerlarini ham qo'shib beraman do'stlar. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun arzon Lacetti avtomashinasi do'stlar. Gentra qilingan, 2005-yilda ishlab chiqarilgan, 300 ming yurgan, motor bo'lgan, obkatkadan chiqqan do'stlar. Texnik holati a'lo darajada. Ushbu avtomashina zudlik bilan sotiladi. 5,5 ming kami bor deyilyapti. Ozgina zazori bor ekan. Boshqa mashinaga barterga ham imkoniyati bor do'stlar. Ushbu avtomashina Farg'onada turibdi do'stlar. 2,5 ming puli bor odamga variantga o'zaro kelish imkoniyati bor ekan. Mana ekranda telefon nomerlar, bemalol telefon qilishlari mumkin. Zudlik bilan sotiladi ushbu avtomashina do'stlar. Kimda kim qiziqqan bo'lsa do'stlar, Telegram nomerlari ham shunda bor. Telegram, Imo, WhatsApp hammasi bor do'stlar. Ushbu avtomashina Lacetti Gentra kuzov bosilgan do'stlar. Umuman rasxoti yo'q deyilyapti do'stlar. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun mana Gentra avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Ushbu avtomashina Farg'onada turibdi do'stlar. Texnik holati a'lo darajada, kraskasi toza, umuman rasxoti yo'q do'stlar. 6700 oldindan beriladi, qolganini o'zaro kelishishlar ekan do'stlar. Ushbu avtomashina Farg'onada do'stlar
variant imkoniyati bor ekan do'stlar. Egalaridan tirichilik emas. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi do'stlar. Umuman rasxoti yo'q. Ushbu avtomashina shahar mashinasi ekan. Joni qiynalmagan 180 ming km yurgan ekan do'stlar. Zudlik bilan sotiladi. Barterga ham kelishamiz deyishdi. Ekranda telefon nomerlar, bemalol telefon qilib boshqa ma'lumotni ham so'rashlari mumkin do'stlar. Gentra so'ragi obunachilarimiz uchun Gentra avtomashinasi do'stlar. Ushbu avtomashina 150 km yurgan. 2014 yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi paysda sagadiska navorotlari bor do'stlar. Ushbu mashinaga pul zarur. Oldindan 6700 6800 kelishamiz deyilyapti do'stlar. Oldindan berasiz, qolgani oymoy variantga o'zaro kelish imkoniyati bor do'stlar. Ushbu avtomashina zudlik bilan sotiladi. Boshqa mashinalarning ustiga ham kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Zudlik bilan sotiladi ushbu avtomashina. Kimda kim qiziqqan bo'lsa do'stlar, holati ideal. Saloni yaxshi holatda do'stlar. Umuman rasxati yo'q. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun mana Matiz avtomashinasi, ushbu avtomashina texnik holati a'lo darajada, umuman rasxati yo'q do'stlar. 2010 yilda ishlab chiqarilgan, 180 ming km yurgan, 3000 km bor deyilyapti, kraskasi bor do'stlar. Ushbu avtomashina barterga ham kelishdi imkoniyati bor. Hadavoy motor rasxati yo'q do'stlar. To'tta baloni yaxshi holatda. Ushbu avtomashina Farg'onada do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, bemalol telefon qilib boshqa ma'lumotni ham bilishlaring mumkin do'stlar. Va do'stlar, Matiz so'ragi obunachilarimiz uchun Matiz avtomashinasi 2004 yilda ishlab chiqarilgan, 650 ming km yurgan, MX Space'da 3 tali motor. Texnik holati umuman yaxshi holatda, ideal deyildi do'stlar. Ushbu avtomashina 65 tali temir metal o'rnatilgan, 3-3 pakalangan reduktorlari bilan bildi do'stlar. Ushbu avtomashina Namanganda do'stlar, Namangan shahrida 2900 kami bor deyilyapti do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishga do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun Damas avtomashinasi 2007 yilda ishlab chiqarilgan, Moz korobkasida ovoz yo'q deyilyapti do'stlar. Ushbu avtomashina motor bo'lgan, obkatkadan chiqqan yangi motor bo'lgan do'stlar. Texnik holati yaxshi holatda. Ushbu avtomashina umuman rasxati yo'q. Salonlarida ham biroz navorotlar qilib, chexol poliklar qilib berilgan do'stlar. Ushbu avtomashina Farg'onada do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, Telegram orqali imkoniyati bor ekan aloqaga chiqishdi va boshqa mashinaga ham kelishdi imkoniyati bor ekan do'stlar. Ushbu avtomashina 4600 kami bor deyilyapti. Kraskasi to'g'risida ma'lumot tashlashmayapti do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, bemalol telefon qilib boshqa ma'lumotni ham bilishlaring mumkin do'stlar.